Assalamu alaikum hörmətli izləyicilər. Dünya Uyğur Qurultayı Tor televiziyası gündəlik xəbərlər proqramımızğa xoş gəldinglər. Mən Hidayət Musacan. Bugün 2-ci ayının 19-cu günü cümə. Həmminglərning mübarək cümə günü xeyirlik bolsun. Aziz qarindoshlar, sizlər görüyotqan Dünya Uyğur Qurultayı Tor televiziyası hər həftə düşənbədən cümə günügacha gündəlik xəbərlər proqrammasını, hər yakshanba günü bolsa Uyğur Ovozi söhbət proqrammasını diqqətingizə sunudu. Yaxtırıb görüşünlərni ümid qilamiz. YouTube səhifəmizə abunə olun və proqramlarımızı qaçırmang. Tövəndə diqqətingizlər bugünkü xəbərlər proqramımızın təfsilatında bolsun. 18 fevral günü Kanada parlamentida mustabid Xitoy hokimiyatining Uyg'urlarga yurgizayotgan jinoiy qilmishlarini rasmiy yo'sinda irqiy qirg'inchilik deb tonish haqidagi qaror loyihasi muzokaraga qo'yildi va mazkur qaror loyihasi Kanada parlamentidagi har qaysi siyosiy partiyalarga mansub parlament a'zolari tomonidan butun kun talash-tortishga qo'yildi. Dünya Uyghur Qurultayı Muhacirlar Komitetining mudiri Kanadadagi siyosiy faoliyatchilarimizdan Mehmet To'xta apandimning istansimizga bildirishcha, bu qaror loyihasi 22 fevral dushanba kuni Kanada parlamentida umumiy ovozga qo'yiladi. Mehmet To'xta apandimning bildirishcha, Xitoy hokimiyatining Uyg'urlarga yurgizayotgan jinoiy qilmishlarini rasmiy yo'sinda irqiy qirg'inchilik deb tonish haqidagi qaror loyihasining Kanada parlamenti tomonidan 22 fevral kuni ma'qullanish ehtimoli nihoyatda kuchli bo'lib, chunki bu qaror loyihasi Kanada parlamentidagi Konservativlar partiyasi qatorliq 4 o'qituvchi partiyaning qo'llashiga erishgandan sirt, yana hokimiyat beshidagi liberal partiyasiga mansub ba'zi parlament a'zolarining qo'llashiga erishgan. Agar bu qaror loyihasi qabul qilingan taqdirda Kanada Uyg'ur qirg'inchiligini parlamentda o'rtaq qaror bilan qabul qilgan tunji davlat bo'lib qoladi. Chunki Amerika tarafidan bu yil 19 yanvar kuni bu vaqtda e'lingan qaror bo'lsa, Amerika tashqi ishlar ministrligi tarafidan e'lingan qaror edi. 18 fevral kuni Kanada parlamentida ilib berilgan muzokara jarayonidagi parlamentdagi har qaysi partiyalarga mansub parlament a'zolari bas-basda so'z ilib, sobiq Donald Trump hukumatining 19 yanvarda Xitoy hukumatining Sharq Turkistondagi Uyg'urlarni asos qilgan yerlik musulmon millatlarga qaratgan keng ko'lamli bostirishini rasmiy irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat deb bekitganligini qo'llaydiganligini ifoda qilish bilan birga, Xitoy hokimiyatining navbatda Sharq Turkistonning yerli xalqi ustidan yurgizayotgan haddidan oshgan jinoiy qilmishlarni va bu vaqtda uzluksiz oshkorlanayotgan dalil faktlarni ko'zda tutganda, Kanada parlamentining bundaq bir qarorni qabul qilishining to'liq zarur ekanligini, Sharq Turkistonda insoniyatga qarshi ishlanayotgan jinoyatlar oldida Kanadadagi bir demokratik qonun davlatining aslo sukut qilib turmasligi lozimligini ta'kidlashdi. Mehmet To'xta apandimning bildirishicha 18 fevral dushanba ilib beriladigan umumiy ovozga qo'yishda hokimiyat beshidagi liberal partiyaga mansub parlament a'zolari ovoz bermagan taqdirdami, o'qituvchi partiyalarga mansub parlament a'zolarining soni bu qaror loyihasini qabul qildirishga yetib oshadi. Bu yil 12 fevral kuni Kanada parlamentidagi 5 siyosiy partiyaga mansub bo'lgan 24 parlament a'zosining qatnashishi bilan Kanada parlamenti Uyg'ur do'stlik guruhi qurib chiqilgan va shu kuni mazkur do'stlik guruhining parlamentga ilib borgan rahbarlik saylimida Kanada Liberal partiyasidan Samir Zubari bilan Kanada Konservativlar partiyasining Garnet Gunis Kanada parlamenti Uyg'ur do'stlik guruhining qo'sh raisligiga saylab chiqilgan edi. 18 fevral payshanba kuni Uyg'ur majburiy emgakining oldini olish qonun loyihasi Amerika Avam palatasida qayta tonishtirildi. Bu qonun loyihasining yangilangan nusxasi oldingi oyda Kengash palatasida tonishtirilgan edi. Dünya Uyghur Qurultayı İcraiya Komitetining raisi va Amerikadagi Uyg'ur kishilik huquq qurilishining direktori Ömer Qanat apandimning istansimizga bildirishicha, mazkur qonun loyihasi ma'qullangan taqdirda Amerika prezidentiga Uyg'urlarni majburiy emgakka selishga chidishlik har qanday kishiga jazo tadbiri qo'llanish huquqi beriladi ekan. Shundaqla Xitoydan mol ta'minlayotgan Amerika shirkatlariga mahsulotning kelish manbasini tekshirish, moliya xotirlarini oshkorlashdek talablar qo'yiladi ekan. Demokratlar partiyasining vakili Jim McGovern bu qonun loyihasini qayta tonishtirganda Sharq Turkistonning iqtisodini majburiy emgak va bostirish asosida qurilgan deb tasvirlagan. U yana mundaq degan: nurg'unlagan Amerika shirkatlari, xalqaro shirkatlar va Xitoy shirkatlari majburiy emgakdan foyda olyotadi. Majburiy emgak asosidagi mahsulotlar yer shari ta'minlash zanjirlariga va davlatimizga davomli kiryotidi. Davlat majlisimiz buningga olli-burun tadbir qo'llanishi kerak edi. Uyg'ur majburiy emgakining oldini olish qonuni Amerika Avam palatasida har ikki partiya vakillarining kuchli qo'llashiga erishgan qonun loyihasidir. Amerikadagi Uyg'ur kishilik huquq qurilishi, Uyg'ur harakati tashkiloti, Amerika Uyg'ur birlashmasi, kishilik huquqni kuzatish tashkiloti, erkinlik saroyi, fuqarolar kuchi, Hong Kongni kuzatish tashkiloti qatorliq 24 tashkilot birlikda Amerika prezidenti Joe Bidenga imzoli xat yo'llab, Biden hukumatini Amerika-Xitoy munosabatlarida kishilik huquqni oldingi o'ringa qo'yishga chaqirdi.
Ular 17 fevral günü e'lon qilgan birlashma imzoliq ochiq xatida tövendekilarni bayon qildi. Biz Xitoydagi kishilik huquq vaziyatini yaxshilashga o'zini beg'ishlagan 24 tashkilot va shaxs bo'lib sifatimiz bilan hukumatingizni kishilik huquq masalasini Amerika-Xitoy munosabatlarida muhim o'ringa qo'yishga chaqiramiz. Xitoy hukumatining davlat ichi va sirtidagi kishilik huquq dafsandichiligining doirasi va ko'lami intayin zo'r bo'lib, bu masalada tubdan burilish bo'lishini talab qilamiz. Ilgari qo'llanilgan nurg'un tadbirlar hamda uningga mos kelmaydi yoki yetarli darajada kuchlik emas. Bu bayonotda ular Amerika hukumatining Xitoyning kishilik huquq dafsandichiliklariga qarshi xalqaro hamkorlik tashkillash 2022 yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasini bir diplomatik masala deb qarash, Xitoyning tashviqot harakatlariga qarshi turish, qaratmalik jazo tadbirlarini davomlashtirish, kishilik huquq faoliyatchilari va organlarini qo'llash qatorliq bir qator takliflar o'ttirg'a qo'yilgan. Yuqorqi imzoli xatda yana Amerika hukumatining bir qism yuqori darajalik amaldorlarining Amerika hukumati Xitoy hukumatining xalqaro sistemini suiiste'mol qilib qalaymaqon qilganligi uchun javobgarlikka tortishi kerak degan bayonlarini qarshi oladiganligimi eskartib o'tilgan. Amerika prezidenti Joe Bidenning yaqinda Xitoyning davlat raisi Xi Jinping bilan o'tkazgan tunji telefon ko'rishmasida Uyg'urlar masalasini tilga ilishi chet ellardagi Uyg'ur tashkilotlari va kishilik huquq tashkilotlarini alohida mamnun qilgan edi. Yaponiyadagi Wakko nashriyati tarafidan Uyg'ur lager shohidlarining bergan guvohliklari asosida yezilib nashr qilingan Jinini tikkan guvohchilar nomli xizma rasmli kitob bugun, ya'ni 19 fevral kuni mazkur nashriyatning xo'jayini tarafidan Yaponiya parlamentidagi 706 nafar parlament a'zosiga haqsiz taqdim qilindi. Bu munosabat bilan bugun stansimizning maxsus ziyoratini qabul qilgan Dunyo Uyg'ur qurultiyining Yaponiya va Pasifik rayonidagi xizmatlarga mas'ul alohida vakili Ilhom Mahmud apandim bu qitimqi kitob taqdim qilish harakatining ahamiyati va Yaponiyadagi Uyg'ur davosining yuzlanishi haqida ma'lumot berib mundoq dedi. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Bugun Yaponiyada bir Uyg'urlarni xo'sh qilgan bir voqea bo'lganligi uchun bütün dünyadaki qarindoshlar bilan o'rtoqlashaydi deb alayapman. Bugun Yaponiyadagi Wakko nashriyati o'zining nashr qilgan ammalarga ayon bo'lgandek Uyg'urlar masalasini karton rasmlar chizib Yaponiyada tashviq qilayotgan Shimizu xonimniki shu 6 guvohchiniki shu guvohligini hammani karton rasm chizib uni Yaponiyada taqib ham uni film qilib uni Yaponiyaning har qaysi joylarida qo'yib internetlardan qo'yib qilyotdi. Endi shuni hammani shu shohidlarniki shu sizgan shu karton filmlarini rasmlarini uni bir kitobga yig'inchoqlab nashr qildiribdi ekan. Şu Wakko nashriyati. Bugun u Wakko nashriyati mush kitobni shuningdan 706 parchani Yaponiya parlament a'zolari 706 kishiga evatibdi. Hamda uning bilan birga bir parcha har bir kitobga bir parcha xatni tanqisib evatibdi. Bu xatda demakchi bo'lgani bu kitap arkalık, bu kitapni nashr qilish orqali Uyg'ur masalasiga azroq bir yordamimiz bo'lsa deb nashrga soldik. Endi hammanglar Amerika Uyg'urlarniki shu irqiy qirg'inchilikqa uchrashganligini bilib tursizlar. Lekin Yevropa davlatlarimi Amerika bilan birlikda shu yo'lni qarab ketyapti. Biroq Yapon hukumati tashqi ishlar ministrligi bu ishni qanday bir taraf qilmoqchi, qanday ko'z qarashda bo'ladi. Bizniki Yaponiyaniki asos qonunning oldida demak yo'g'ini bütün dunyoni tinchlik, demokratiya bo'lmagan, qo'lliq tuzum bo'lmagan, besilish bo'lmagan bütün xalqarani shu yo'lga boshlashda biz o'zimizniki nomi bilan dunyoni saqlashda özümüzden o'rnini qanday tutishimizni yaxshi bilamiz. Biz bütün dünya xalqiniki qo'rqish yo'q, tinch bir hayot muhitiga ega bo'lishga turtkichi bo'lmaymiz. Yapon hukumati, Yapon xalqi o'ziniki nom obro'yi bilan bütün kuchi bilan
bu nishonga yetishga tirishdi debsizlar. Mayli bizning asos qonunimiz o'zgartmayli, lekin Yapon xalqi, Yapon davlatining bu ro'yi hargiz yo'qolmaydi. Sizlarning mush Uyg'ur masalasiga yaxshi bir mush kitob orqali texmo bir to'g'ri bir qarorlarni olishinglarni umid qilamiz deb bu parlamentga bütün a'zolar. Endi biz parlament a'zolarini izlab, onunla dert döküp, onunla düşündürüp kıpboğuça hal vakitler kitletti. Hem de bu adamdaki muş kitabı 706. Adamlar gelmesek tek yüzde diyen gap Uygur meselesi Japonya'da takım bir yukarı bir pellige götürülgüsü. Hem de Japonya'daki herkes partiyalarımı muşu neçkinin yakı. Özlerinin partiyaları da muş kişilik hukukunu asas kılan, kişilik hukuk tashqi munosabatni kishilik huquqni asos qilish guruhlarini qurgan ya qurmoqchi bo'layotganligi to'g'risida Yaponiyada jurnallarda o'qiyotdi. Biz bu kitobni nashrdan chiqargan Wakku shirkatiniki xo'jayini Suzuki efendimga chin qalbimizdan rahmat aytamiz. Rahmat sizlarga. Lager şahitlerinin guvalıqıga asasen yazılgan cinini tikken Guvahçılar namlıq kitabını nəşr qılğan Vakku nəşriyyatının xo'jayini bugün 706 nəfər parlament əzasıga bu kitabını haqsız təqdim qılğan və Yapon hökumətini Uyğur məsələsidən boyun tartmaslıqqa çağırğan. Türkiye bilen Xitay o'rtasida 2017 yılı 5. ayının 13. günü Beyjingda imzalangan ve ötken yılı 25 dekabr günü Xitay Xalq Qurultayı Daimi Komiteti tarafından resmi ma'qullangan 22 moddalik jinoyatchilarni o'tkazib berish kelishimining Türkiye parlamentida ma'qullikdan o'tishini to'sish uchun to'plangan 10.420 kishilik imzo Türkiye'deki o'qituvchi partiyalardan Kelajak partiyasi tarafidan 17 fevral günü Türkiye parlamentiga topshirib berildi. Bu yıl 13 yanvar günü Kelajak partiyasining yoshlar yachikisi Türkiye'nin Konya viloyatida imzo yig'ish faoliyati uyushtirib, jinoyatchilarni o'zaro o'tkazib berish kelishimining Türkiye parlamentida ma'qullikdan o'tishini to'sishga kirishgan edi. Qisqagina vaqt ichida 10.420 kishilik imzo yig'ilgan bo'lib, bu imzolarni 17 fevral günü Kelajak partiyasining muavin raisi Selçuk Özdağ, Kelajak partiyasi Konya shaharlik yoshlar yachikisining raisi Osman Basharan Efendi ve lager qurbonlarining oila a'zolari bilan birlikda Türkiye parlamentining raisiga hamda parlamentdagi har qaysi siyosiy partiyalarning vakillariga topshirib berdi. Selçuk Özdağ Efendi imzolarni topshirib berishdan burun Türkiye parlament binosining oldida muxbirlarga bayonot berib mundaq dedi. Partiyamiz Konya viloyatidan 10.420 atrofida imzo yig'ib, Türkiye parlamentining raisiga, Türkiye prezidentiga, Türkiye parlamentidagi siyosiy partiyalarga va saylamga qatnashish salohiyatiga ega bo'lgan barliq siyosiy partiyalarga avatib berdi. Biz Türkiye bilan Xitoy o'rtasida tuzilgan jinoyatchilarni o'zaro o'tkazib berish kelishimining bekor qilinishini, shundaqla Türkiye parlamentining bu kelishimni ma'qullamasligini chaqiramiz. Kelajak partiyasining muavin raisi Selçuk Özdağ Efendi Xitoy hukumati Uyg'urlarga elib berayotgan zulmlarni to'xtatmoqcha bu kurashni davomlashtiradiganligini bayon qilib mundaq dedi. Xitoy erkin dunyoga bu zulmlarning to'xtaganligini isbotlaguncha biz bu mujodilamizni davomlashtiramiz. Bu imzolardan keyin Xudoyim buyursa Türkiye parlamentining raisi Prezident Recep Tayyip Erdoğan ve başka barlıq parlament a'zolari bu meseleге ko'ngil bo'ladigan umiddamiz. Biz vijdonli vatandosh va Kelajak partiyasi bo'lib sifatimiz bilan Turkiyadagi barlıq siyosatchilarni, ommaviy tashkilotlarni, axborot organlarini va keng xalq ommasini Sharq Turkiston masalasiga ko'ngil bo'lishga chaqiramiz. İmza toplash harakatiga yetakchilik qilgan Kelajak partiyasi Konya shaharlik yoshlar yachikisining raisi Osman Basharan Efendi bu vaqtda to'xtalib mundaq dedi. Bir ay ichida 10.420 imzo yig'dik. Maqsadimiz jinoyatchilarni o'zaro o'tkazib berish kelishimini parlamentda ma'qullikdan o'tkazmaslikdir. Sharq Turkiston bizning oddiy yurtimiz. Sharq Turkistonliklar bizning qarindoshlarimiz. Partiyamizning raisi Ahmad Davutoğlu Uyg'ur qarindoshlarimizning nima dedi bo'lsa, ularga yordam qilinglar deb bizga yo'l yo'riq berdi. Agar jinoyatchilarni o'zaro o'tkazib berish kelishimi parlamentda muzokaraga qo'yilib qolsa, uni to'sish uchun parlament binosining oldida kech-kunduz namoyish qilamiz. Vatandagi urug' tuqqanlarning izdirikini qilib Turkiyaning Istanbul va Anqaradagi konsulxona va elchixonasi oldida norozilik harakati elib berayotgan lager qurbonlari yaqinlarining bu harakatiga ovoz qo'yish harakati har qaysi alladagi Uyg'urlar orasida uzluksiz zo'rayib bormoqda. Hozirga qadar bu munosabat bilan Qozog'iston, Kanada, Amerika, Avstraliya, Yaponiya,
Germaniya, Norvegiya, Gollandiya qatorliq davlatlardagi Uyg'ur tashkilotlari va Uyg'ur jamoatlari Turkiyadagi qarindoshlarımızga madad berish maqsadida Oilam nada degan o'rtoq shiori ostida maxsus namoyishlar uyushtirdi. Yaponiya va Germaniyadagi namoyishlar bo'lsa har kuni degudek davom qilmoqda. Masalan, Yaponiya Uyg'ur jamiyati tarafidan Yaponiyaning Saitama o'lkasida 13 fevral başlatilgan norozilik namoyishlari bugun 7-kuniga. Yevropa Sharq Turkiston birligi tashkiloti tarafidan Xitoyning Germaniya Myunxen shahridagi konsulxonasi oldida 16 fevral başlatilgan Oilam qayerda nomli norozilik namoyishi bugun 4-kuniga qadam qo'ydi. Avstraliyadagi namoyishlarmi bir haftadan buyon davom qilmoqda. Turkiyadagi lager qurbonlari yaqinlarining uzlukidan tashkillanib o'tgan yili 12 oyda Xitoyning Istanbuldagi Xitoy konsulxonasi oldida boshlatgan norozilik harakati uzluksiz kengayib, hozir dunyo miqyosini olgan umumiy xalq harakatiga aylandi. Ularning bu harakati chet el matbuotlarining kuchli diqqatini qo'zg'ab kelmoqda. Turkiyadagi Uyg'urlar Turkiya soqchi organlarining cheklishiga va qo'pollik bilan to'sqinlik qilishiga qaramasdan, bu xil norozilik harakatini har kuni Istanbuldagi Xitoy konsulxonasiga yaqin joyda qattiq sovuq va qor yomg'iri ichida izchil davomlashtirib kelmoqda. Bugunmi Istanbuldagi qarindoshlarimiz namoyish maydonida edi. Irlandiya vaqti gezitining xabar qilishicha, irlandiyalik diniy rahbarlar Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qilayotgan ziyonkashligini ayblab bayonot e'lon qildi. Irlandiyadagi xristian, Yahudi, Islom va Budda dinlariga mansub 50 dan ortiq diniy rahbarning imzo qo'yishi bilan e'lon qilingan bayonotda mundaq deyilgan. Irlandiyadagi diniy e'tiqodni asos qilgan guruhlarning diniy dohilari va rahbarlari bo'lish sifatimiz bilan biz Angliya va boshqa joylardagi kasbdoshlarimiz bilan birlashib, insoniyatning izzat hurmatining hamma kishiga o'rtaq ekanligini, Xitoydagi Uyg'urlar va boshqa musulmonlarga yurgizilayotgan Yahudi qirg'inchiligidan buyonqi eng qabih insoniy fojialarning birini va hatto irqiy qirg'inchilik ehtimolini yo'ritib berish orqali ta'kidlamoqchimiz. Bu diniy rahbarlar bayonotida Uyg'urlarning yig'izorisi diqqatga ilinmasa va ziyonkashlik qiluvchi jazolanmay, uning zulmni davomlashtirishiga yo'l qo'yilaversa, u holda buning xalqaro jamiyatning kishilik huquqni qo'g'dash irodasiga gumon paydo qiladi deb ta'kidlagan. Ular bayonotida yana Xitoy doiralarining aniq maqsadi Uyg'urlarning kimligini yo'qotish. Diniy rahbar bo'lish sifatimiz bilan biz faoliyatchimi emas, siyosatchimi emas. Yahudi cho'ng qirg'inchiligidan keyin dunyo qayta takrorlanmaydi degan va'daga ishongan. Ammo bugun biz qayta takrorlanmaydi degan so'zlarni qayta takrorlayapmiz degan. Oxirida bu diniy rahbarlar o'zlarining Uyg'urlar ham shundoqli Xitoydagi boshqa barliq din va e'tiqod qurbonlari bilan bir safda turadiganligini ta'kidlagan. Ular dunyo jamoatchiligidan bu jinoyatlarni tekshirish, mas'uliyatni surishtirish va insoniy qadr-qimmatni asliga keltirish yo'li barpo qilishni talab qilgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, yuqorida Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasini diqqatingizga sundiq. Keyingi qitimliq programmamizda ko'rishaylik. Ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.